oldingi qismda bizni birinchi qotil klonni chaqirgan. Va u klon bizga chemodanni tashlab ketgan. Va ana endi bu videoda esa biz yana bir qotil klonni chaqirib, o'zi nimaga qotil klonni borligini va Sardorni qayoqqa o'g'irlab ketishganini aniqlamoqchiman. Yo'q! Yo'q, buni qilishma. Darknet 3-qism. Klonlar haqiqati. Va ko'rib turganingizdek, do'stlar, biz dachani chiqaramiz va qorong'i tushni ham kutib oldik. Va endi bo'lmasam, o'zimizni an'anamiz, har doimgi sodiq qolgan holatda Darknet saytiga kiramiz hozir. yo'q qilmaymiz, ko'rishmaymiz, kelmaymiz deymiz. Yana okey. Menga rostdan ham qiziq. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga bu klonlar vaqtida bor va ularni maqsadi o'ldirish, biz nimaga o'ldirmayapti ular? Biz buni oxiriga yetishimiz kerak. Va shu bilan bir qatorda chimadanchi nima bor va Sardor qayerda? Bu savollarga hammasiga javob topishimiz kerak. Va bu uchun esa biz hozir yana o'sha Darknet saytiga kiramiz. Do'stlar, men bu videoni o'sha dahshatli saytga kirishdan oldin yozaman va do'stlar, meni yaxshi eshitinglar. Biz bu Darknet qismini 3-qismini olamiz va aynan mana shu qismlar nimagadir juda ham qattiq qo'rqaman, chunki o'tgan safar mana bu klon yonimizgacha keldi. Va albatta do'stlar, men mana shu Darknetga aloqador videolarni, ya'ni qo'rqinchli va eksklyuziv videolarni sizlarga juda ham ko'plab olmoqchiman va aynan mana shunday videolar o'tkazmaslik uchun hozir obuna bo'ling va albatta Darknet bu 3-qism bo'lsa, 4-qismi ham bo'lishi kerak. Va Darknet 4-qismini ko'rib, xuddi bir kino ko'rgandek bo'lmoqchi bo'lsanglar, albatta hoziroq like bosinglar, chunki 99 ming like va shu videodan davom chiqadi. Stop. Balkim biz shunda haqiqatan ham juda ham bir dahshatli joylarga yana bir borib ko'ramiz. Balkim O'shdan ko'n shahar ko'ramiz. Masalan, Tashindiq bino yoki balkim Yevropadagi juda ham qo'rqinchli joylargadir. Aytgancha, agarda biz Yevropaga boradigan bo'lsak, albatta aviasales.uz dan foydalanamiz. Chunki aviasales.uz da biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va xuddi shu paytda do'stlar, mabodo biz rostdan dahshatli joyga borsak, o'sha joyda qo'rqib ham uxlamasligimiz uchun bemalol mehmonxonalarni ham aviasales.uz orqali bron qilsak bo'ladi. Yaqinda chetga chiqmoqchi bo'lganlar nimadan foydalanish bilasizlar? aviasales.uz va bo'lmasam do'stlar, bundan oldingi qismi, ya'ni Darknet 2-qism attiga 15 kun ichida 4 million prosmotrdan oshdi. Va qani ko'ramiz, bu qismi qancha prosmotr olar ekan. Bo'lmasam Darknet 3-qism boshlandi. Va do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytini Clones degan bo'limni ochib oldik va bu mana shu bizlarni dahshatga solayotgan bo'lim. Menyuyimizda nimalar bor? Bizda tralala bor. Ko'rsatmalarda 9 yoshida sirkda yo'qolib qolgan, 14 yoshida birinchi marta ruhiy kasalxonaga tushgan. Oxir tirilgan klon niqobi bilan tunlari ko'chlarda paydo bo'ladi. Buni men hech chaqirmagan bo'lardim. Hop, dayta men eng past ishchi, eng past qanaqa qilar ekan? U eng past shoshimam qanaqa? Ismi dahshat ekan. Yoshi 29 da, bo'yi 1.92, natijasi 20. Eng ko'p odam. Rekord. 26 ta. Qanaqa bo'ladi 26 ta odam? Balkim 29 ta bo'lar kelgandan keyin. Naqdini orasiga qo'yaman. Ayniqsa oxirgisidan keyin men to'g'risi bularni qanaqadir kvestik aktyor deb o'ylagandim. Lekin ular rolni yaxshi o'ynayotgancha. Hammaylar aynan bu dahshatli ko'rsatmalari ko'chma sirk yopilgach, barcha artistlar yo'qolgan. Faqat bitta klon qaytib kelgan. Lekin u endi odamga o'xshamasdi. Aytman shuni chaqiraylik. Uncha qo'rqinchli ham emas ekan. O'zbekcha egansizmi? Dahshat. Qaranglar lekin. Svet o'chib qoladi yana. Da, voy biladi-da. Bosib ko'ramiz svet o'charini yo'qmi? Svet o'chsa men yo'qolib qolishim mumkin. Muhimmayli do'stlar, bo'lmasa mana shu dahshat degan klon tanlaymiz. Ketdi, tanlashni bosdim. Bu nima? Bu vobshe boshqa klon tanlab qo'ydi do'stlar. Kobra. Boygi joyda bormidi bu? Bilmayman, bu bosib oldingmi menimcha? Yo'q, men bosganim yo'q. Sayt bunaqa xato qilish kerak emas. Ya'ni bu narsa biz zapisdan qolamiz, odamlar ham ko'ryapti. Bitta boshqatdan chiqib tursa bo'ladimi? Da, bo'lsa kerak. Mana qarang. Xuddi mana shu dahshatni qaytarib bosaman. Baribir shunga, yana shunga olib kirdi. What the hell? Qarang, balkim sayt bizlarni mana shu klon chaqirishib qolayotgandir. Balkim. Bu klon haqida ko'rsatmalar bor ekan va buni o'qiymiz. Bolaligida Jek ismli bola sirk Jek, unaqa ism yo'q O'zbekistonda, u hammaylar. Bolaligida Jek ismli bola sirkdagi klon bo'lishni orzu qilardi. Bir kun sirkdagi baxtsiz hodisada uni oilasi halok bo'ldi. Jek bu voqeani ko'tara olmadi va ruhiy kasal bo'lib qoldi. Yillar o'tib, u yuzini klon bo'yog'i bilan yashirib, odamlardan qasos ola boshladi. Shundan keyin uni qotil klon deb atashdi. Yuzlarim qishib, etlarim. Buni so'z bilan o'zlari topgan. Ismi Kobra, Jek emas. Birinchidan bu yolg'on, menimcha ma'lumot. Ikkinchidan yoshi noma'lum. Ma'lumot yo'q. Bo'yi 1.74, natijasi 6 ta. Lekin rasmini qarang, birinchi marta buni qarang, yaqindan oling. Yaqindan qo'rqinchli kunlar. Xo'p, biz baribir любой bitta klonni baribir chaqirmoqchilik. O'rniga baribir sayt shuni chaqirishni xohlayotgan ekan, chaqiramizmi yo'qmi? Давай go. Rozimisan? Mayli, davay. Qaranglar deyman, faqat meni nomerimni yozyapmiz. Ketdimi? Ketdi. Svet o'chadi hozir. Tayyorlanish kerak. Rostdan. Давай. Svetlar yoqib qo'yinglar, vallahi. 3 2 bor chaqirishni bosdim.
Men rostdan chaqirdim. Sayt ishlamayotgan bo'lsa. Da, manimcha shunaqa. Svet ochmadi. No, stop. Demak, menimcha prosta o'xshamadi. Va videosi joyida tugadi. Yo, stop. Menimcha bu qanaqadir kutilmagan nimadir bor. Balkim, da. Har balo kutish mumkin. Bilib bo'lmaydi. No, hamma bo'lmasa sal kutamiz. No, agar klon kelmasa nima qilamiz? Dachadamiz, dam olamiz. Dom olamiz. Let's go. Do'stlar, mana bu narsaga e'tibor berishlik kerak. Aynan mana shu video uchun men mana shu kamerani sotib oldim va shu kamerani sotib olib shuncha xarajat qilganim uchun ham albatta like bosinglar do'stlar, chunki bu kamera tunda ham suratga oladi. Ya'ni biz klon kelsa, uni qorong'uda ham yashinib qolishiga ruxsat bermasdan uni suratga ola olamiz. Hamma Darknet yangi qismi ko'proq chiqsin dedi. Davayt mana Darknetdan yana bir yangi qismi chiqishini xohlasanglar, hozirroq like knopkasini bosinglar. Ya'ni agar sizlar mana shu videodagida 99000 like yig'ib bersanglar, biz Darknetda 4-qismni olamiz va 4-qismda nimalar bo'lishini 3-qism oxirigacha ko'rsanglar, bilasizlar, chunki bu qism juda ham qo'rqinchli bo'lishini kutamiz. Lekin, chemodanchi nima bor? Men eng qiziqayotganim mana shu. Ochib ko'ramizmi? Birinchidan buni sindirish kerak. Chunki mana olganman, qarang. Kalt kiradigan joyi bor va u ham sal buzuqroq va buni ochishni hozircha iloji yo'q va biz buni yeb tashlamoqchi emasmiz. Lekin bu klon nimaga bizlar uyimizga tashlab ketdi? Ichida nimadir bor-da. Payt kelganda buni ham ochamiz va endi bo'lmasam prosta o'sha bizlarni qo'rqitib qo'ygan klonni kutamiz. Buni bekitib qo'yish kerak emasmi? Da, lekin ha. Ichida tsenli narsa bo'lishi mumkin, balkim pul bordir. Da! Rostdan ham klon keladi, balkim kimidan so'rar. Shuning uchun ham buni bekitib qo'ygan yaxshi. Mametchi mana. Sauna deb hech kim o'ylamaydi, ishoning. Klon bo'lib fikrlash kerak. Voy, chamodanim haqida bekitgan ekan, Ispaniyaga bekitgan-da. O, xayolimga kelmadi lekin. Muhammad bo'lsin do'stlar, mana shu chemadonni mana bunga qo'yib ketamiz va mana fanlar buni yaxshi ko'ryapti, lekin fanlar sizni ko'rmaydi degan umiddaman. Chamodan ham taxtani rangida. No, okey. Просто qoldiring bo'ldi. Agar hozir biz buni nadirga yopib qo'ysak, Da, обязательно bekitib qo'yilgan deb logично o'ylasa bo'ladi. da, shuning uchun ham biz просто bo'ldi. Bo'tdan svetini o'chirib qo'yamiz. O'zimiz chiqamiz ketdik. Do'stlar, bizni chemadonni berkitdik, Darknetdan klon chaqirdik, lekin svet ochmadi. No, hamma